Assalomu alaykum hurmatli Shovshuv UZ kanali obunachilari. Bugun sizlar bilan yana bir dahshatli video haqida muhokama qilamiz. Ushbu videoni ko'ra turib, turli xil fikrlarga kelishingiz mumkin. Albatta fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Ushbu videoni barcha ko'rishi uchun like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Sirdaryo viloyatining Shirin shahridagi ayol o'z farzandlarini suvga tashlamoqchi bo'ldi. Ekologiya xodimlari bolalarni qutqarib oldi. Farzandlarimni tutqanimdan afsusdaman demoqda bu ayol. Sizning fikringiz qanday? Agar afsusda bo'lganda, ikki norasida go'dakni suvga oqizishga bu ayolning haqqi bormi? Kim aka, tog'laringizmi kim? Siz nima qildi? Tashlamoqchi bo'ldingmi? Yo'q, birinchi o'zi tashlay, keyin kimlardan tashlamoqchi edi. Tog'laringizmi kim? Ayangmi bu? Siz nima tashlamoqchi bo'lyapsiz bolalaringizni? Ha? Nima tug'dingiz bo'lsin bolalaringizni? Bilmagan ekanman-da, aslolaman tuqqanimga. Xo'p, bolalaringizni tashlab olib nima ish qilmoqchi edingiz? O'zim deb tashlamoqchi edim. Nimaga? Hayotdan qutulmoqchi edim. Qayerga ketib turlar? Hech qayerga. Ateş yetdan kelyapti. Tashlayman. Siz nima esiz deganmisiz? O'zingizning bolalaringizmi? Ha. Aslan nima tuqqan deyapti. Isming nima seni? Umidjon. Umidjon? Seni kichi? Murodjon. Murodjon? Qayerga ketib turlar? Qayerga deb olib chiqdi? Ay, uydan. Bozorga. Bozorga? Ha, bozorga deb olib chiqdi. Men so'rab olib berdi. Keyin kib gezga to'xtayman. Kimdir dedi, gez ko'priga. Kimdir qayerda? Ikkinchidami sen? Ikkinchi, nima deb qattiq qattiq gapirdi? Kim borki? Ha. Kim dedi? Ha. Kim dedi? Ha. Shamoqchi bo'ldi o'rtasi. Hali gapirmadi. Uch, uchala. Gapga so'ng nima qilasan gapir? Nima qilasan? Javob Nimani tashlabordi hozir biz kelayotganimizda? Nimani tashlabordi? Shapkani tashlabordi. Orqa shapkani kutganimda. Yeriz qayerda ishlaydi? Nala serib. Nima nima qilaman? Qayerda ishlaydi deding? Qaqim ishlab yuradi, ha? Ishlaydi. Lekin bitta ishlaydi, lekin. Bu tundan qizlar borligini bilasizmi siz? Siz bilmasa nima qilinglar? Charchab ketib qayotdan bor-ku. Turaveraman. Mas